Hurmatli hamshaharlar, mana bugun tayyor mashina qo'yishga niyat qildik. Narxi ham juda yuvosh, zo'r. Narxi arzon narxga. Mashina 2023-yilga ishlab chiqarilgan, полный tayyor holatga turibdi. Краска lari toza, metan gaz, шумка, hamma narsa qilingan, to'rtta balon, diska, чехол, полик, hamma narsasi tayyor. Olib minaman yo Damasga qiziqadigan akalar bo'lsa, bemalol kelib ko'rib, savdo qilib olishlari mumkin. Tikonikini стеклоподъёмник lardan qo'yilgan. Salon holatlari ham zo'r, чехол, bar, hamma narsa tayyor. Mashinani holati juda ideal. Mashinamizni bank, barter, любой narsa bor, kelishtirib qilib beramiz. Подножка larigacha qo'yilgan, diska, balon holatlari yaxshi. Bu mashinamiz narxini 85 million so'm deyapmiz. Bank bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib, telefon qilsangizlar, kelishtirib, bank ham qilib beramiz puli borlarga. Ana mashinamiz holati tayyor, шумка lari bo'lgan. Kimga ma'qul keladigan bo'lsa, telefon raqamini qoldiramiz. Bemalol telefonlashib, murojaat qilib, kelib olib ketishlaringiz mumkin. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Kim olaman desa, yaxshi mashina, baraka topib miniladigan mashina.